Har bir payg'ambarga Alloh biror mo'jiza berganligini yaxshi bilamiz. Iso alayhissalom o'liklarni tiriltirganlar. Davud alayhissalomga esa temir bo'ysundirilgan edi. Sulaymon payg'ambar barcha jonzotlar bilan, qushlar va hayvonlar bilan tillasha olardilar. Bu barcha mo'jizalar aql egalari uchun payg'ambarlikka ishonish isboti edi. So'nggi payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi va sallam Allohning eng suyukli payg'ambari bo'lib, ularda muhri nubuvvat ham bor edi. Hozir shu xususida ma'lumot olamiz. Muhri nubuvvat arab tilida xatimun nubuvva deyiladi. Bu payg'ambarimiz alayhissalatu vassalomning payg'ambarlik belgilaridan bir-biriga bo'lganidandir. Muhri nubuvvat nima ekanligini mashhur muhaddislarimiz rivoyat qilgan hadislardan o'rganaylik. An Sa'ib ibn Yazid radhiyallahu anhu qol: "Zahabat bi xolati ila Rasulillah sallallahu alayhi va sallam fa qalat: Ya Rasulullah, inna ibn akhti waz'un fa masaha ra'si wa da'a li bil baraka thumma tawadda'a fa sharibtu min wudu'ihi thumma qumtu khalf dhahrihi فنظرت إلى خاتمه بين كتفيه مثل زر الحجلة رواه الشيخان والترمذي سائب ابن يزيد رضي الله عنه دن روايات قلنا ده خلم من رسول الله صلى الله عليه وسلم من حضور لرجاء البارب أي الله من رسوله منين سنجلمنين أغلنين درد بار دده بس U zot mening boshimni siladilar va menga baraka tilab duo qildilar. So'ngra u zot tahorat qildilar. Men u zotning tahorat suvlaridan ichdim. Keyin orqa tomonlariga o'tib, ikki kuraklari orasidagi xuddi qora uyning tugmalariga o'xshash muhrlariga nazar soldim. Buni Imom Buxoriy, Imom Muslim va Imom Tirmiziylar rivoyat qilgan ekan. Demak, Rasul sallallohu alayhi va sallamning muhri nubuvvatlari orqalarida ikki kuraklarni orasida bo'lgan ekan. An Jabr ibn Samurah radhiyallohu anhu qol: Ra'aytu khataman fi dhahri Rasulillahi sallallohu alayhi va sallam ka'annahu baydatu hamamin. Rawahu Muslim va Tirmiziy va lafzuhu كان خاتم رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي بين كتفيه غدة حمراء مثل بيضة الحمامة. جابر بن سمرة رضي الله عنه دان روايات قلنا ده. رسول الله صلى الله عليه وسلم من أرقى تمنلرد كبترنين تخمدك مهرن كردم. مسلم وترمزي روايات قلنا. ترمزيني لفزي ده Rasulullah sallallohu alayhi va sallamning ikki kuraklari orasidagi muhr kaftarning tuxumiga o'xshash qizil o'simta edi deyilgan. Demak, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning muhr nubuvvatlari kaftarning tuxumidek hajmda bo'lgan ekan va avvalgi rivoyatda ham kelganidek ikki kuraklarini orasida bo'lgan ekan. An Asim an Abdullah ibn Sarjis qala: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وأكلت معه خبزا ولحما أو قال فريدا قال عاصم فقلت له أستغفر لك النبي صلى الله عليه وسلم قال نعم ولك ثم تلا هذه الآية استغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات ثم قال درت خلفه فنظرت إلى خاتم النبوة بين كتفيه عند ناقض كتفه اليسرى جمعا عليه خيلان كأمثال الثآليل رواه مسلم عاصم دان و عبد الله بن سرجستان رواية قلنا ده نبي صلى الله عليه وسلم كردم و اوزاد بلن برغن نان و گوشت ياك سري ديدم عاصم va gunohing uchun va mo'minlar va mo'minalar uchun istig'for ayt oyatini tilovat qildida so'ngra aylanib otlariga o'tirdi dedi. Keyin chap kuraklari yuqorisidagi mushtdek
Muhr nubuvatlariga nazar saldım. Uning ustida qizil toshmalar bor edi. Muslim rivoyat qilgan. Ushbu rivoyatlarda Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning avvalgi samoviy kitoblarda zikr kelgan payg'ambarlik alomatlaridan biri muhr nubuvatlari haqida har kim o'z ko'rganini rivoyat qilmoqda. Arabchada xotamun nubuvati deyiladigan bu alomat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in çap küreklerinin üstü kısmıdaki kapital tuxumu da keledigen usumta idi. Onun üstü de bedenge taşadigen kızıl rengdeki taşma bar idi. Köpçilik, xüsusen avvargi samavi kitablardaki ahir zaman peygamberi haqıdaki malumatlardan habardar kişiler o zatının muhru nubuvatlarını körüp imanga kirgeller. Mana bu, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın muhru nubuvatları doğrusudagi kısaca malumatlardır.